Yaqinlik paytida har xil ovozlar chiqyapti. Erimdan juda ham uyalyapman. Buni to'g'rilasa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Agar sizda ham xuddi shunaqa holat kuzatilayotgan bo'lsa, hozir sizga yechimini beraman. Yaqinlik paytida har xil ovozlarni kirib chiqishi va sizni bu uyatli holatga qo'yishi, siz faqat toza usti mushaklaringizdan, ya'ni tanangizdan yillar davomida foydalanib kelgansiz, lekin mustahkamlash haqida o'ylab ham ko'rmagansiz. Siz intim gimnastika mashqlari yordamida bu holatni tabiiy yo'l bilan bartaraf qilsangiz bo'ladi. Siz men bilan birgalikda kurslarimga kelib, intim gimnastika bilan shug'ullansangiz, peshob ishlab tura olmaslik, hind sohasidagi kengliklar, yaqinlik paytidagi noxush hidli ajralmalar va havo kirib chiqishlarni tabiiy yo'l bilan yechimini qilgan bo'lasiz va bu kurs yordamida nafaqat sog'lig'ingizni, balki er-xotin munosabatlaringizni ham mustahkamlashga erishasiz. Agar sizni ham yon atrofingizda, yaqinlaringizda xuddi shunaqa muammolar bo'layotgan bo'lsa, bu videoni yuborib qo'ying va kommentariyaga plus belgisini yozib qoldiring. Bu muammongizni hal qilishi tabiiy yechimini beraman.